Pulim yo'q payti ham "Yur, menda bor" deydigan bir do'stim bor. O'sha ham sensan, jigar. Boringga shukur. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Do'st shunaqa odamki, bir yildan keyin telefon qilsangiz ham siz bilan xohlagancha vaqt topib gaplasha oladigan odamda, sizdan xafa bo'lmasdan, boshqa bo'lmasdan, "E, bormisan e sen ham?" Shunchaki gaplashib keta oladigan odam do'st deb bilaman man. "E, menga qilma, uch marta qildim, ko'tarmadi." Endi u odam do'st emas. Man 10 yildan keyin qiling, "E, yaxshimisan, bormisan?" deya oladigan odam do'st deb bilaman. Singilni inisi 10 ta bo'lsa ham, yakkayu yagona bitta bo'lsa ham, tajangroq, qo'polroq, dag'al bo'lsa ham, singillar inisin alqayveradi. Singil borki, inisin maqtaydi. Inisin sochi yo'q, kalbosh bo'lsa ham, rahmdil, mehribon, dilkash bo'lsa ham, ichuvchi, sharobxo'r, alkash bo'lsa ham, singillar inisin alqayveradi. Singil borki, inisin maqtaydi. Inilar o'qrayib boqqanida ham, boshiga balolar yoqqanida ham, daryolar ortiga oqqanida ham, singillar inisin alqayveradi. Singil borki, inisin maqtayveradi.